Moskva shahrida va Moskva oblastida yashayotgan hamyurtlarimiz uchun hujjat muammolarini hal qilishda o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. Bizda rasmiy registratsiya va uni uzaytirish, shuningdek, chegara xizmatlari mavjud. Registratsiyani bazadan tekshirganda original chiqishiga 100% kafolat beramiz. Tayyor bo'lgan registratsiyani esa siz yashayotgan metro bekatigacha bepul yetkazib beramiz. Ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlarga murojaat qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana o'zining hali aytilmagan eng qiziqarli tarixiy ma'lumotlari ila siz sevgan ardog'ingizdagi kanal turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzudan anglaganingizdek, Amerika Qo'shma Shtatlari maxfiy xizmati bilan bog'liq bo'lgan bir-biridan qiziqarli va hali aytilmagan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Amerika Qo'shma Shtatlari tashkil qilingan ilk yillarda mamlakat hududida uning milliy valyutasi sanalmish dollarni qalbakilashtiruvchi kishilar son jihatdan ko'payib ketadi. Bu esa borib-borib Qo'shma Shtatlar iqtisodiyotiga jiddiy ta'sir ko'rsata boshlaydi. Shunday bir davrda, aniq sanalarda 1865-yilning 14-aprel kuni Amerika Qo'shma Shtatlari moliya vaziri Hyu Makkalaf prezident Avraam Linkolnga soxta pul ishlab chiqarayotgan kishilar haqida bayonot beradi. Linkoln bo'lsa, moliya vaziriga aynan shu ish bilan shug'ullanuvchi yangi bir davlat tashkiloti tashkil qilishni va uni Amerika Qo'shma Shtatlari maxfiy xizmati nomi bilan atashni taklif qiladi. Xuddi shu kuni, ya'ni 1865-yilning 14-aprel kuni Avraam Linkolnga Washingtonda Ford teatrida aktyor Jon Wilkes Booth tomonidan suiqasd uyushtiriladi. Shunday bo'lsa-da, moliya vaziri Hyu Makkalaf 1865-yilning 5-iyul kuni Amerika Qo'shma Shtatlari moliya vazirligi qoshida Qo'shma Shtatlar maxfiy xizmatiga asos soladi. Tashkil qilinganda bor yo'g'i ikkitagina maxsus agent bilan ish boshlagan Amerika Qo'shma Shtatlari maxfiy xizmati yildan yilga o'z vakolatini va o'z safini kengaytirib boradi. 20-asrning oxiriga kelib Amerika Qo'shma Shtatlari maxfiy xizmatida faoliyat ko'rsatadigan xodimlar soni, diqqat qiling, taxminan 5000 kishidan oshadi. Shulardan 2100 nafari maxfiy agentlar bo'lsa, 1200 nafari politsiya xodimlari va yana 1700 nafari texnik xizmatchilar edi. Tashkil qilingan davrda faqat moliyaviy sohada faoliyat olib boradigan Amerika Qo'shma Shtatlari maxfiy xizmatining vakolatiga 1998-yildagi prezident Bill Clintonning 62 sonli qaroriga muvofiq Oq uyni va prezidentni milliy tadbirlarda shuningdek safarda qo'riqlash ham kiritiladi. 2003-yilning 1-mart kunidan e'tiboran esa Amerika Qo'shma Shtatlari maxfiy xizmati Moliya vazirligi tasarrufidan chiqarilib, Amerika Qo'shma Shtatlari ichki ishlar xavfsizligi vazirligi tasarrufiga o'tkaziladi. Endi maxfiy xizmatning ichki vakolatlari haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Tashkilotning ichki xizmatlariga kredit kartalarini va milliy valyutani soxtalashtiruvchi jinoyatchilarga, shuningdek, kiberterrorchilarga qarshi kurashish, saylovoldi tadbirlarda prezident va vitse-prezidentni qo'riqlash, Oq uyni tashqi va ichki qismida xavfsizlikni ta'minlash kabilar kiradi. Maxfiy xizmatning tashqi vakolatlariga esa prezident va vitse-prezidentni boshqa mamlakatlarga safar chog'ida xavfsizligini ta'minlash kiradi. Tashkilotning tashqi vakolati, aniqrog'i tashqi xizmati, uning mamlakat hududida amalga oshiradigan xizmatlaridan ko'ra jiddiyroq. Endi fakt. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentlari qaysi mamlakatga tashrif buyurmasin, ular hech qachon davlatga tegishli bo'lgan binoda qolgan emas. Soddaroq qilib aytganda, Qo'shma Shtatlarning prezidentlari boshqa davlatga safar qilganda faqat va faqat mehmonxonani yuqori qavatini ijaraga oladi. Bu jarayondan oldin esa maxfiy xizmat o'sha prezident joylashishi kerak bo'lgan mehmonxonani to'liq o'rganib chiqadi va favqulodda holatlarda mamlakat rahbarini evakuatsiya qilish yo'llarini belgilab oladi. Bu odatda prezident safar qilmasdan bir oy oldindan boshlanadigan maxsus tadbir hisoblanadi. Undan keyin davlat rahbari kortejining qaysi yo'nalish bo'yicha harakat qilishi va uni qayerlarda to'xtashi belgilab olinadi. Bu ham biz hali eslatganimizdek, safardan kamida bir oy oldindan rejalashtiriladigan va tayyorgarlik ko'riladigan maxsus tadbir hisoblanadi. 2001-yilning 11-sentyabr kuni amalga oshirilgan terrorchilik harakatlarida Amerika Qo'shma Shtatlari maxfiy xizmatining 67 nafar maxsus agenti fidoilik ko'rsatgani uchun Qo'shma Shtatlarining bir qator mukofotlari bilan taqdirlanganini aniq ma'lumot o'rnida taqdim qilib, roligimizga xotima yasaymiz. Ishonamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang. Siz kutgan va kutmagan ma'lumotlar hamisha oldinda.